Yamanda sodir bo'lgan juda shiddatli sel oqibatida hamma yoq vayronaga aylandi. Sel tinchigach, eski qabrlardan biri ochilib, bir ayolning jasadi va katta boylik tashqariga chiqib qoldi. Qabr toshidagi yozuv: "Bu jasad Himeriy hukmdorlaridan Zusharafning qizi Toji ismli ayolga tegishli ekanligi bildirardi." Hazrati Yusuf alayhissalom zamonida yashagan Tojaning jasadida 7 marvarid gardanlik, bilaklarida 7 tadan qimmatli oltin bilaguzuk va barmog'ida ham bebaho uzuklar bor edi. Bundan tashqari, bosh tomonida juda qimmatbaho toshlar bilan to'ldirilgan bir tobut xazina kabi porlab turardi. Tobutning old qismidagi lavhada yozilgan so'zlar javohirlardan da muhimroq edi. Lavhada shunday so'zlar bor edi: "Men Zusharafning qizi Tojaman. O'lkamizda boshlangan dahshatli ocharchilikka barham berish uchun oziq-ovqat olib kelish maqsadida Misr moliya naziri Yusufga odam yubordim. Ancha vaqt o'tganiga qaramay, yuborgan odamim qaytmagach, ba'zi kimsalarga bir qantar, 50 kilogram kumush berib, qayerda bo'lsa ham buning evaziga bir qantar un olib kelishlarini so'radim. Ular ham topolmay quruq qaytdilar. Nihoyat bir qantar oltin berib, yana bir marta odam yuborsam-da, topolmaganlari uchun marvaridni to'yib yemoqdan boshqa chora topolmadim. Biroq u ham menga ozuqa bo'lolmagani tufayli katta boylik ichra ochlikdan o'lim bilan yuzma-yuz qoldim. Mening bu hikoyamni eshitganlar holimga achinsinlar. Ajabo, dunyoda mendan boshqa qaysi ayol bu qadar muhtasham ziynatlar ichida ochlikdan vafot etgan ekan? Xulosa o'zingizdan.